Ro'za tutib yurgan yaqin insonim, charchamayapsizmi ro'zalarga? Bilib bilmay sizni ranjitgan bo'lsam, kechirim so'rayman uzrlar bilan. Holingiz yaxshimi? Yo'qlagim keldi. G'animat biz. Hammamiz bir-birimizga g'animat. Bu g'animat dunyoda keragi yo'q. Bitta inson dushman ko'rib bir-birini. Bitta inson bir-biriga adovat qo'ysa, teskari ko'ngil. Qarangki, tuzoqni qarg'aga qo'ymaydi. Tuzoqni chimchiqqa qo'ymaydi. Tuzoqni bulbulga qo'yadi.